Bugungi kunda yo'l yoqasida joylashgan ta'lim muassasalari oldilari hamda transport vositalari serqatnov bo'lgan yo'llarda yo'l patrul xizmati inspektorlari hamda yo'l posbonlari bilan hamkorlikda doimiy tarzda erta tongdanoq maktab ostonasiga keluvchi o'quvchilarni yo'llardan xavfsiz kesib o'tishlari ta'minlab kelinmoqda. Bu kabi olib borilayotgan ishlar sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisasining barvaqt oldi olinishini ta'minlash bilan bir qatorda transport vositalari haydovchilarining hushyorligini oshirishi tabiiy hol albatta. Shuningdek, ta'lim dargohida tahsil olayotgan o'quvchi yoshlarni yo'l harakatiga oid bilim va ko'nikmalarini shakllantirish maqsadida yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan qonunchilikdagi mavjud yo'l qoidalari hamda yo'llarda yurish madaniyati haqida tushunchalar berib boriladi. O'quvchi bolajonlar yo'l qoidalariga oid bilim ko'nikmalarini chuqurroq o'zlashtirishlari uchun qulay shaklda turli xil amaliy mashg'ulotlar ham olib boriladi. Yosh kelajak avlodni yo'l harakatiga oid savodxonlik madaniyati hamda xavfsizligini ta'minlash borasida olib borilayotgan bu kabi ishlar kelgusida turli ko'ngilsiz hodisalarni oldini olishga xizmat qiladi.